Assalomu alaykum, katta kichik aka ukalarimizga texnikamiz haqida qisqachagina ma'lumot berib o'tamiz. Robstar 85, 2025 yil 8 oy, yanvar motor, apparat солярка tanlamaydi, radiatorimizni katta qilingan, yozda qizib ketmaydi. Texnikamizni og'irligi 8 tonna, ключ larimiz to'liq jihozlangan, filtrlargacha bor. Стрела miz uzunligi 6,5 metr, ковш imiz 0,3, qaychi, adapter, планировочный ковш larimiz bor, balonlar qo'shaloq, 4ga 4. Salonimizga e'tibor beramiz. Salonda сиденья miz мягкий, пружинали, настройка li, джойстик li, konditsioner, magnitofon, monitorlari bor, start stop. O'zidan shaxsiy servisimiz bor, 7ga 24, garantiya 1 yil 2000 моточас. Kuzatishda davom etinglar. Yangi yildan keyin Doosan, Hyundai погрузчик larimiz kirib kelyapti. Yilni oxiriga narxlarimizni скидка qilganmiz. Ko'proq ma'lumot olish uchun "Stroy texnik" deb yozsanglar, obuna bo'lib kelsanglar, скидка larimizni katta qilib beramiz. Hammaga sihat salomatlik, omad tilab qolamiz.